Erkak kishi nima uchun sevadi? Chunki hamma ayol kishini onam kabi haqiqiy deb o'ylaydi. Goh payti ovozimizni ko'tarib qo'ysak, "Bolam, asabiylashma, keyin haliroq gaplashamiz, o'zingga kelib olgin", deydi. Nimaga? Chunki oldindagi kuch-quvvati yo'q onamizni. Sog'lig'i ham. Agar boshqa kimgadir ovozimizni ko'tarib qo'ysak, "Tuzlig'imni yeb tuzimga tupuryapsanmi? San kimsan menga ovozingni ko'taradigan?" Shunaqangi qo'pol gaplar ishlatishadiki. Axir farishtalar qarimasdi-ku. Nimaga onam qariyapti? Bundoq orqamizga qaraylikchi. Oldinga o'ynab, kulib, sakrab yurgan onamiz. Hozir esa parhezda. Biza kuch-quvvatga to'lib, hayotda endi yaxshi joylarni, xursandchiliklarini ko'rayotganimizda onamiz esa qarimoqda. Nobodoga "Mazzam yo'q, qatimdir og'riyapti" desangiz, ertalab soat 7 dan tayyor bo'lib turadi, "Yur, bolam, doktorga ko'rinib kelamiz". Bormi shunaqa mehribon odam, do'st, oshna, og'ayni, na sevgi, hech kim onani o'rnini bosolmaydi. Ota-onani kuydirayotgan ayrim odamlarga bizaga bog'lab qo'yishmagan. Bir kun kelib o'zimiz ham ota-ona bo'lamiz. Vaqtida qadriga yetaylik.